Endi birisi menga manda shart qo'ydi-da. Bu forumninki mushan chetki vaqtcha davrilinib mengib, yani forumninki mush orliqında kaychi davrilinib mengib, mayandan kelib mashakason, mashak kelib ma'nasi mush bujek taqshig'lan pastga qarab mansun dedi. Unda bir shart qo'yatdi-ku, o'yinchiqlar tuqlar unda narsalar. Biz shuni qilib baqalammi? Unda bo'lsa mashart jumlasini o'zgartiramiz. Agar komanda birning leftiga qo'shib bersam, komanda birninki kengligini bu teng bo'lib qolib qolsa, forumninki nimasiga? Kengligiga. Bu holda mayada menda bir masala kelib chiqadi, qaranglar. Hozir agar men komandaning leftiga qo'shib bersam, komandaning vidisini bu forumning kengligi teng bo'lib qolib qolsa, ya'ni ma'nosi shunday kelib mashak taqashqa vaqtida ma bujak. Bu ma left bilan ma'ni qo'shib bersam, ma'ning kengligi teng bo'ladi-ku. Mushundaq teng bo'lib qolib qolsa, ma'nosini qayta qo'shib yurmaslik kerak. Agar teng bo'lmasa, buni qo'shish kerak shundaq-ku. Unda bo'lsa teng bo'lib qolib qolsa, men mundaq qilaman. Men komandaning to'p deganim teng, komanda birninki to'piga qo'shib birman 100 ni. Bundaq bo'lmasa, komanda aviaq programni ustiga yozgan programni menga ko'chirib kelib qo'ysam bo'ldi. Endi programni qo'zg'atdim. Meslemayadi, mesleva ekan, ha? Ma'ni teng bo'lib qolsa demayman, cho'ng bo'lib ketib qolsa dey. Chunki o'zidan qo'shqanligi uchun qimmat intay masalda o'dil kelish ehtimolligi yo'q ekan, shundaq-ku. O'dil kelish ehtimolligi yo'q ekan, programni qo'zg'atdim. Hem ming vatidi-ku, cho'ng bo'lib ketganligi uchun pastga ming vatidi. Shart jumlasini ko'rib bo'ldik. Endi men for jumlasi, ya'ni davriylash jumlasini tushuntirib qo'yay. Davriylash jumlasida bir jumla bor. Jami 5 xil shakli bor. VB'da. Biz mush 5 xil shaklni ko'rib chiqaylik. Birisi for, ya'ni davriylash jumlasi. Dastlabki qimmat bilan oxirgi qimmatni berib, shu ikki qimmat doirasi ichida davriylashish boradi. Davriylayman ma'lum bir miqdorni, ya'ni qaysi miqdor ekanligini bekitaman. XMR aytdi. Tang buning dastlabki qimmatini bekitaman. Tang deganimiz qimmat yo'llash emasdi-ku, dastlabki qimmatini. Ondan to, ya'ni dastlabki qimmatidan tortib toki oxirgi qimmatgacha. Mushu birdan boshlab 10 gacha oxirgi qimmat ketguncha davriylab ber deganni ko'rsatadi. Print XMR IT deb qo'yay, XMR IT. Mega next a. Ya'ni agar oxirgicha yetmagan bo'lsa, hozir davriylayotgan narsang oxirgicha yetmagan bo'lsa, yana bir qitim davriylab ber deganni ko'rsatadi ma bir qur program. Bunda bo'lsa, mushu bir qur programmani men aklab komandaninki klikiga yozib boqay. Komandaning klikiga. Programni qo'zg'atdim. Birdan boshlab 10 gacha mashaga davriylab chiqarib berish kerak-ku. Ma xato yozib qo'yaptim, AMS ma XMR IT. Ya'ni mushu bir qor programma XMR IT ga qaytib ketishni ko'rsatadi. Oxirgicha yetmagan bo'lsa, XMR IT ga qaytib ketishni ko'rsatadi. Bu programni komandaning klikiga yozib qo'ydik. Programni qo'zg'atdim. Qo'zg'atib qarasam, birdan boshlab 10 gacha davriylab berish kerak. Programni bossam, birdan boshlab 10 gacha chiqarib berdimi? Birdan boshlab 10 gacha chiqarib berdi. Demak, bu for jumlasi davriylash jumlasi. Ya'ni dastlabki ko'rsatilgan qimmatdan oxirgi qimmatga vaqtcha. Agar siz meni 5 deb ko'rsatib qo'ysangiz, 5 dan boshlab oxirgi qimmatga vaqtcha davriylab berdi. Oxirgi qimmatga vaqtcha davriylab berishni bejirdigan program. For degan davriylash jumlasininki jumla vishi for. XMR IT deganimiz tang 5 to 10 deganimiz bir ifoda, umum jihatdan bir ifoda-ku, murakkab ifoda kirdi. Ya'ni XMR IT ning qimmatiga 5 dan boshlab 10 gacha bo'lganini yo'llab beradigan bir ifoda. XMR IT deganimiz bir miqdor, buning dastlabki qimmati 5, oxirgi qimmati 10 da cheklandi. Print XMR IT deganimiz mushu miqdorni urib chiqarib berishni ko'rsatadi. Miqdorning qimmati 1 bo'lsa 1 ni, 2 bo'lsa 2 ni urib chiqarib beradi. Agar siz buni XMR IT degan xatning o'zini urib chiqarmoqchi bo'lsangiz, menda xarakter belgisini ichiga qo'yib qo'yishingiz kerak. Bu yerda bu xarakter emas, balki miqdor bo'lganligi uchun, ya'ni
Masalan, biz oldin qitimlarda qurgan dm xmr it as integer degan o'xshash bir narsa bo'lganligi uchun, ya'ni buni ifodalamasakmi, shundaq bir ifoda topdi hozir. Shu butun son topdi deganda. Bo'lganligi uchun shuning qiymatini chiqarib berdi. Ondan keyin agar 1 ni olgan bo'lsa, dastlab qadamda 5 ni olgan bo'lsa, mana 5 ni boshlandi-ku. 5 ni olgan bo'lsa, 5 ni urib chiqarib berib, oxirgi chek bilan selishtirdi. Selishtirsa oxirgi cheki 70 shundaq-ku. Majumulning vazifasi mushu qimmatni oxirgi chekka yetkazishdi. Unda bo'lsa men next yana bir qatim for qaytib ketadi. Next xmr it degan gap for jumlasining 5 qaytib xmr it ni yana bir qatim davrayla demoqchi. Oldin qimmat 5 da yana bir qatim davraylasa 1 ni qo'shib pas 6 bo'ladi. Shundaq-ku? 6 ni urib chiqarib berdi. 7 bo'ldi, 8 bo'ldi, 9 bo'ldi, toki 10 bo'lguncha next xmr it doim jumlani boshqa qaytarib o'tadi. Endi bunun cümleni başqa qaytarib aytganda qanday qilamiz? Unda bo'lsa men men print time deganni chiqarib qo'yay. Soatni urib chiqarib berdi-ku mana. Soatni urib chiqarib berdi. Unda bo'lsa har qitim mush next'dan jumla beshi qaytib ketmay, mayan taraf qarab o'qib, endi sopdan qaytgan bo'lsa, oldi meni har qitim chiqarib berish kerak-da. Shundaq-ku? Sinab boqayli. Har qitim chiqarib beramikan, faqat va faqat bir qitim chiqarib berdi-ku. Demak, oxirgi qimmat 10 ga yetmaguncha next degan jumla keyingi jumlalarga ijro bo'lish buyrug'ini o'tkazib bermaydi. Ya'ni ijro bo'lish huquqini bermaydi. Doim forning oldi qaytaradi. Unda o'z fordan burun qilsa qaytara olam deyapman. Masalan, for jumlasidan burun qilg'im qaytarib o'tamdi. Yoki private sopning osti qaytaramdi. Bu yerga bir niyaz boqaymi? Print data. Sizlarni qaytarib berdi-ku, programni qo'zg'atdim. Demak, bu bir qitimli qaytatgan. For jumlasi kirgandan keyin next jumlasi cho'qim forning beshi qaytardi. Hargiz fordan burunqi narsaga emas. Ya'ni fordan burun bir qur jumla bor-ku, buni qaytarib bermaydi. Ham oxirgi chek yetmay turib, keyingi jumlaga ijro bo'lish huquqini o'tkazib bermaydi. Ma'vo ikki jumlani o'chirib etdim. O'chirib etgandan keyin ma'ni birga kelib qo'yay. Men mush birdan boshlab 10 gacha bo'lgan jumlalarning ichidan 10 gacha bo'lgan narsalarning ichidan xos taqsonni qaytarmaydigan bo'lsam qaytara olaman. Ya'ni masalan xmr it ga xos taqsonni urib chiqarib bersin degan bo'lsam yoki xos jupsanni urib chiqarib bersin desam qila olaman dema deydigan misli keldi. For jumlasining step deydigan bir narsa bor, step 2 deb qo'ydim. Hozir men programmada meni qo'zg'atib bo'lsam birdan boshlab 10 ga bo'lgan sonlarning orasida qanday sonni qaytarib beryapti? Taqsonni qaytarib beryapti. Unda o'z jupsanni qaytarish uchun menga birni qo'shib berishim kerakmi? Ya'ni birdan atlasin deyishim kerakmi? Programni qo'zg'atib sinab boqaymi? Unda bo'lmaydi ekan, shundaq-ku. Amaliyotda bu stepning orqasiga birni yozsaqto, yozmasaqto step 1. Ya'ni yozmasak 1, yozsaqmi step 1 deb yozsaqmi u 1. Shunda bo'lganligi uchun bu birni yozib o'tirishning zaruriyati yo'q. Biroq buningdan boshqa qimmatlarni yozamiz. Step degan nechini atlab birdiganligini ko'rsatadi. Agar men jupsan topma degan bo'lsam, 0 dan boshlab 10 gachaning orasidan step necha 2. Programni qo'zg'atsam, endi jupsanlarni tepiryapti. Shundaq-ku? Endi jupsanlarni tepiryapti. Ham buni yana parchalarni tepiralaydigan qilib bo'lamdi. Masalan, 0 dan 10 dan atlab ba degil bo'lamdi. Programni qo'zg'atib ijro qilib boqaylik. Bo'lamdi ekan? Ya'ni 0 dan 12 dan atlab bag'ili bo'ladi. Unda bo'lsa minus qimmatni ola olamdi. Minus qimmat. Minus 0 dan 12 dan atlab bera olamdi. Programni qo'zg'atib qilsam, o'lak davriyilish jumlasi hosil bo'ladi. Sabab bu mangu oxirgi chek 10 ga yetmaydi, minus qimmat deb ketadi. Shundaq-ku? Mangu oxirgi chek 10 ga yetmaydi. Bu shundaq o'lak jumla bo'lganda, men diqqat qiling. Knopka taqsidan control pause break jumlasini ijro qilib, men to'xtasiz. Knopka taqsidan control pause break knopkalarini biraqlab besib to'xtasiz, ha? Navbatki mush jumlaningki o'lak jumla bo'lib qolmasligi uchun men minus amilni elib o'tishim kerak. Ammo minus tarafga qarata minus sonlarni chiqarmoqchi bo'lsam qanday qilmoqchaqda 0 dan boshlab menga minus 10 gacha deb boqay, ha? Minus 10 gacha. Mushtaq yozsam bo'lam deyapmi ko'rib boqay. Programni qo'zg'atdim. Mana bossam endi o'lak jumla hosil bo'lmadi-ku. Minus qimmatlarni chiqarib beryapti-ku. Oxirgi chek 10 ga yetgan vaqtda to'xtaydi. Endi mayli qaysi xil davriylash jumlasi bo'lmasin, mush ifoda oxirgi chekka yetishi yoki ifodaningki shu qo'ygan shartga asosan rost yo yolg'on bir ifodani tepish kerak. Agar shunday bo'lmasa, bu jumlada o'lak jumla hosil bo'ladi. Dal hozirga o'xshash. Unda bo'lsa, mush for jumlasidan foydalanib biz 100 ga bo'lgan sonlarning ichidagi taqsonlarning yig'indisini topa olamdik. Tepaqaylimi?
Davasa biz for xmr it tang birdan boshlab to 100 ga vaqcha. Shundaqo 100 ga vaqcha. Taqsanlarga step necha? 2. 2 dan bo'lsa bu taqsan chiqadi-ku. Step 2. Unda bo'lsa, endi men xmr it ga birdan boshlab 100 gacha chiqishga taqsanlarni yo'llab berdim. Mush yo'llab bergandan keyin buni yig'indisini chiqarishim kerak. Yig'indisini ma'lum bir miqdorga yo'llab berishim kerak. Masalan, muxtar degan miqdorga yo'llab berdim. Muxtar qo'shib birman xmr it. Endi muxtar degan qimmatga har qatimda xmr it ni qo'shib, uni yana muxtarga yo'llab bersam, o chaqda shu qimmatni muxtar tutib turdi. Tutib turgandan keyin unda bo'lsa, mayaga printlab chiqarman muxtarni. Bunda bir printlab chiqarib qo'yay mayaga. Endi men next xmr it qilib qo'yay. Ama ya muxtar bilan xmr it ning har ikkilisini qanday muxtar ekanligini aniqlamadim. Biroq bo'lib butun son elyapti. Shundaqmi? Shuni o'zini butun son deb tunuydi. Programni qo'zg'atdim, men ijro qildim. Qissam tekrar urib chiqarib etdi. Shundaqmi? Men faqat mushuni shundaq bir ko'rsatish uchun urib chiqarib qo'ygan. 1 ga 93 ni qo'shsam necha? 4. 4 ga 95 ni qo'shsam necha? 9. 9 ga 97 ni qo'shsam necha bo'ladi? 16. Buni shundaq qo'shib to'xtovsiz qo'shib ming birdi. Unda o'sma birinchi jumlasini butun qo'shib bo'lgandan keyin chiqaradigan nextning oqisiga qo'yib qo'yishim kerak. Chunki next qo'shib bo'lib, uning yoq ijro qilib turdi-ku. Programni qo'zg'atdim. Qo'zg'atib bassam 2500. Birdan boshlab 100 gacha bo'lgan sonlarning ichidagi taqsanlarning yig'indisi 2500. Birdan boshlab 100 gacha bo'lgan sonlarning orasidagi barliq sonlarningki, men jup sonlarning yig'indisini topmoqchi bo'lgan bo'lsam, men 0 qilib qo'ysam bo'ladi-ku. 0 qilib qo'ysam, jup sonlarning yig'indisi 2550 ekan. Unda bo'lsa, hamma sonning yig'indisi-chi? Hamma sonning yig'indisi cho'qim 5050 chiqishi kerak. Hozir 2500 qo'shimiz 2550 bo'lsa 5050 bo'ladi-ku. Uni tepish uchun qanday qilmay, o chaqda men stepni elib o'taman. Stepni elib o'tib, programni qo'zg'atib, mana bassam 5050. Yani barliq 0 dan boshlab 100 gacha bo'lgan sonlarning hammasining yig'indisi 5050. Endi yana bir tushunishga tegishli jumla do jumlasi. Do while love, do until love. Shu ikki jumlani tushunib chiqaylik. Men avval jumlani yozay. Do while a deganim yozib qo'yay. A deganim cho'ng 10 bo'lsin. Yani a 10 dan kichik bo'lsin. A deganim tang a plus 1 bo'lsin. Print a bo'lsin. Lop. Programni ijro qildim. Ijro qilib mana qarang. Mana bassam hozir. Birdan boshlab 10 vaqtgacha ijro qilib turibdi bu. Shundaqmi? Birdan boshlab 10 vaqtgacha ijro qilib turibdi. Endi bu do while jumlasimi o'xshashlam for jumlasiga o'xshash davrilash jumlasi. Biroq buningki yozilish shakli bilan programmadagi ijro qilish tartibi o'xshamaydi. Do while jumlasi navbatdagi qimmat rost ifoda topgan bo'lsa to'xtovsiz davriylandi. Masalan a dastlab qimmatda nimani oladi u? 0. 0 ga 1 ni qo'shib bersam 1 10 dan qanday kichik ifoda rostqo 1 10 dan kichik ifoda rost. Unda bo'lsa to'xtovsiz davriylab lob jumlasi yana do ning oldiga qaytardi. Ondan keyin qayta yana 1 ga 1 ni qo'shsa 2 10 dan kichik. Taki 10 dan cho'ng bo'lib ketgan vaqtida ma a ning qimmati to'xtovsiz davrilanib 10 dan cho'ng bo'lib ketgan vaqtida bu chaqda programmada uzilish yuz berdi. Ya'ni davriylikdan chekinadi. Ya'ni a 11 bo'lib ketib qolsa ifoda qanday bo'ladi bu yerda? A 11 kichik 10 dan desam bu ifoda yolg'on bo'lib qoladi-ku. Demak, do while jumlasida ifoda yolg'on qimmat topgan vaqtida, yolg'on ifoda topgan vaqtida davriylashdan chekinib chiqdi. Davrilash gavdasidan chekinib ketdi. Bu mu o'xshashlar lob jumlasi bevosita do ning oldiga qaytardi. Mushu yolg'on ifoda topmay turib keyniga o'tkazib o'tmaydi, ham oldida do jumlasining oldidagi narsani birini ijro qilib qo'ymaydi. Bu do while jumlasining aloyidligi. Endi mushu bir jumlada do while jumlasida agar a deganimizdan a plus 1 bo'lmasa, ma'nosi bo'lmasa bu o'lik davriyanish yuz berdi. Ya'ni oxirgacha yetolmaydi-ku bu.
Maş ifadə daimli rast ifadə tapıdı. Yəni qiymat rast çıxdı. A deganimiz daim 0-ni alады. 0-dan keyin o çoqum 10dan kichik bo'ladi. Bu balki o'zaro davriylab turadigan o'zgartkichi bir ifoda bo'lmaganligi uchun jumla gavdasida. Yani davrilash jumlasining gavdasida mushu miqdorning, yani davrilanayotgan miqdorning yoki ifodaninki qiymatini o'zgartib, mushu rast yoki yolg'on ifoda topqizish jarayoniga munosabatli bo'lgan bir o'zgartgich ifoda bo'lmasa, yani a deganimizdan a plus 1 degandek mushtaq o'zgartgich ifoda bo'lmasa, jumlada o'lik davrilash yuz berdi. Shunga do while jumlasida mushu o'zgartgich ifoda intayin muhim. Ben endi kommandadan yana birini alay, kommanda botdan 2 ni aldım. Kommanda 2 ni. Kommanda 2 ni ilib, qo'shib, buningmi klikiga mendaq bir program yozdim. Do a deganim teng a plus 1 print a. Endi loop while a deganim kichik 10dan. Ma'qul shakli endi. A başdaki cümlede do while a kichik 10dan degandim. Ma'ningda endi bu jumla a qisqa o'tib ketdi-ku, loopning oxiriga o'tib qoldi-ku bu. Do yolg'iz qoldi. Ham bu ikki jumlaning qanday farqi bor ko'rib boqaylik. Programni qo'zg'atdim. Ma'ni sal cho'ngroq qilib qo'yay. Uzroq qilib, eklab command 1 ni bosdim. Buni vaqt davriylab berdi-ku. Endi command 2 ni bosdim. Bu onu vaqt davriylab berdi-ku. Farqi yo'q ekan. Hech qanday farqi yo'q ekan-ku. Demak, o'xshash davrilash jumlasi ekan ma'va. Undaq emas, Jumlaning ijro bo'lishida farq bor. Birinchi xil jumlada avval ifodaningki qiymatning rost yoki yolg'on ifoda topganligini tekshirdi. Rost yoki yolg'on ifoda topganligini tekshirdi. Ondan keyin ma'va o'zgartuvchi ifodani ijro qiladi. Ondan keyin printlab chiqardi. Ondan keyin mushu ifoda yolg'on ifoda topmasa, qayta yolg'on ifoda topquchi bo'lgan davriylikni davomlashtirdi. Ma'ningda-chi, avval a'ga birini qo'shib, ya'ni ifodani avval ijro qildi. Hargiz avval tekshirmaydi. Ijro qilib o'tib, uni bir qatim urib chiqarib o'tib, uning yoqi ma'ni tekshirdi. Ya'ni birisida avval tekshirdi, birisida keyin tekshirdi. Jumlaningki ijro bo'lishda masala mashada. Avval ifodani rost, masalan, ma'ningda agar a'ning qiymati biroqlam 10 ga yetib qolgan bo'lsa, men agar dim a as integer a deganimdan 10 deb bir narsa berib qo'ygan bo'lsam, programni qo'zg'atib, ma'ni eklab, bundoq bossam bir narsa ijro qildimi? Ijro qilmadi. Endi ma'ningga o'xshash yozib qo'yay. Dim a as integer a deganimdan 10. O'xshash qo'sh kelsinki 10 programni ijro qildim. Ma'ni bassam hech nimani ijro qilmagan, ma'ni bassam 11 ni chiqarib o'tadi. Ham tushundingizmi? Bu nima ish 11 ni chiqarib o'tadi? 10 avval buni tekshirmadi, a'ning necha ekanligini tekshirmay, a'ga birini qo'shib, uni printlab chiqarib berdi, 11 qilib chiqarib berdi, buyruqni ijro qildi. Ijro qilib, ya'ni davrilash gavdasining ichida ijro qiladi. Ijro qilib kelib tekshirsa, 11 10dan qandoq u? Cho'ng ifoda yolg'on ifoda topdi, shuning bilan davrilash gavdasini qayta takrorlamaydi. Bu ikki xil jumlaningki farqi mana shu yerda. Shunga shu farqqa diqqat qilishingiz kerak.